Assalomu alaykum, qadrdon obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Do'stlar, biza Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmatullohi va barakatuh. Qilamiz. Do'stlar, biz rivojlanib bo'lganimizdan keyin To'g'ri boqaman man, qamisan? Do'stlar, biz Ratishka. Ke, ke. Gapirib olay. Короче, biz bugun qishloq topmoqchimiz. Bu chuvalanib gapirguncha men o'zim tez-tez gapirib tashlayman. Hozir qishloq topamizda qishloqlarni, qishloqlarni urib o'ldiramiz. Mana shu asabimni buzib qo'yishgan o'tgan safar. Ketdik. Asabini buzib Meydan qo'yishgan. oqtaramiz. Kommentariyalarga Yo'q. Sefur Yovuz deb qo'yamiz. Yo'q, bag'dan oqtaramiz. Do'stlar, xullas, bugungi maqsad Yo'q, qishloq bag'dan oqtaramiz. Qishloq topish kerak edi. Ya, to'rdan oqtaramiz. Onasini ketdik. Xullas, do'stlar, biz o'zi выживание qilib, anaqa qilib boshlab bo'ladi, faqat kamerani yoqish esdan chiqib qolibdi. To'g'ri tushunasizlar deb umid qilaman. Unday bo'lsa, men настройка mni to'g'rilab olay. Jiyanim ketdik. Do'stlar, mana kamerani ham to'g'rilab oldik, ketdik. Bitta bag'da qishloq topilmasa kerak. Bu yoqqa boraylik. Ha, ketyapmiz. O'zi to'g'riga yuraveraylik. Ochdan o'lay deyapman, qishloq chiqsa yaxshi edi. Ochdan o'lib, hozir anaqadan qaytib kelaman. Iye. Aytsam ishonmaysan. Yo, ishonasan. O'qishga kirib ketding. Ya. Ya, bu gapga o'zim ham Ko'rdim. ishonmayman. Bu gapga, hozirgi gapingga o'zim ham ishonmayman. Ana shuning uchun to'xtab turinglar, do'stlar, kamera. Qishloq topdik-yu. Biz hozir birinchi o'rinda. Men bu yerda uyni topaman. Onini. Rozi qil birinchi o'rin. Salom qishloqlar, yaxshimisizlar? Bugun o'lib ketasizlar, shuni bilinglar. Chunki Sefurda asabi yo'q. So'zim yo'q. Yo'qollaring. Ular nima chaqchaq qilyapsanlar hol? Men videoga olmay turaman, YouTube'dan berib yubormasin buni ishlaringga. Ammo esiz bola bechora yomon ketdi-da. Ya, uni chumoq olib ketdi. Sakrab beramiz. O'maraman qishloqda. Nima, metni qum bosib qo'yganmi, nima qildim? Kapot uyi bormi bu yerda? Yo'q. Qishloqlar qamalib qolgan ekansizlar. Endi ketaveramizmi? Bir ikkita anaqa olib oldim. Ovqatlar olib olamiz, so'ziladi. Keyin ketaveramizmi, Sefur? Ketamiz, o'marib olaylik. 37 ta. Umar, Umar tasha. Aytmoqchi, senga bitta gapni eslatishim kerak. Qishloqlar bir balo qiladi devding menga. Nima qiladi o'zi senga? Biraz toshlar ham kerak edi mana. Iye, cho'chqaga ovqat berib qo'yibman. Yo'qol it. Uyalmaydi ham. Sen ovqat berish uyalmagan, u yeyish uyalsin. Da, uyalsin. Bo'ldi, Sefur, menimcha yaxshilab o'marib anaqa qilib bo'lding. Mana uyni buzib yuboribsan, buzib yuboribsan ham. Ishqilib bu birorta yaxshiroq odamni bunaqasi bo'lmasin-da. Boy bo'lsa o'ziga. Yetimmi? Mayli, bunga e'tibor bering gapiga. Yur, YouTube ham berib yuboradi agar. Boshqa kanal ochamiz, ketdik. Hop, bu suvlar toshirib hamma yoqni ostin-ustin qilib To'xta, mana shu derazani sindirib ovozi eshitib bo'pti. Shunchaki mana shu olaman, qishloqlarga zararim tegmaydi. Buni yeb bo'lmaydi-yu, nimaga olyapsan? I aytmoqchi, fakel u. Molak. Suv toshib ketdi. Biz endi to'g'riga ketaveramiz. Ovqat zaxiralarini ham to'ldirib oldim. To'xta. Hozir. To'xtab tur hozir. Ha? Chayli bu qishloqda. Sefer yetadi, ketaveramiz. Bu qishloqlarda ham To'xta. Manda hozir. Urdingmi olsam? Yo'q, qo'ygan. Ovqatim yo'q ekan. Ovqat beringlar. Ma. Ber. Bo'ldi, ketamiz, shu ovqatni yeysin. Bo'pti. Mayli, ko'ndirding. Ketamiz. Bu yerlarga qaytib kelmaymiz. Chunki nimaga endi? Qo'limdagini ko'r. Qayerdan olding? Dumbani yoqvoraman. Jizza qilaman dumbani yoqib. Qarang, qishloqlar Ishim yo'q. O'zi yonib. Ishim yo'q. Ishim yo'q mani. Ishim yo'q. Hamma yoq yondirib yubording. Ye! O'zim ham yonib ketdim. Ye, battar bo'yur. Tezroq ket endi. Mayli, yoqqaningni qarang, narsalar yonib ketmasin. Obbo. Endi bu birortasi. Pauza tur, borib olay. Cho'zilib ketadi. A few moments later. Keldingmi? Bo'ldi, ketamiz. Qo'lingda endi menga ber. Yo'qol. Hozir yana yonib ketasan-da o'zing. Kel, yigit o'ynama Assalomu kech payt. alaykum. Ko'tim yonib ketdi o'zim, jizza bo'ldim. Arvidech, bratchikalar. Ha, shu qalag'a yoqmayapti shu bolani. Gaplashamiz sizlar bilan hali. Oy, o, bu qishloqni yoqib ketyapti-yu bu. Bo'pti, yur, ketdik. Hozir yomg'ir yog'ib yuborsa o'zlari o'chib ketadi. Bu qishloqlar hech narsa bo'lmaydi deb umid qilaman. Ketdik. Voy, meni ham yoqib yuborasan hozir. Bo'ldi, ketdik. To'xta, deb qolib ketibdi-yu. Bratchkam-yu bu o'zim. Yoqmasam bo'lmaydi, daraxtlarni ham yoqaman. Butun o'rmonni yoqib yuborasan bunaqada. Man bo'ldi, men ketdim, sen yursang yur, bo'lmasam. Qoch Ya! yoqaman. Qoch yoqaman. Chiydirding. Kel, yigit o'ynamagin kech payt yana. Suv bo'lib ketmasin hamma yoq. Tushunmadimmi? Tushunmadim. Sefer ketdik. Hozir. Hozir ko'llab ketadi uy, men ketdim. Men xohlasang yur, xohlasang yurma. Mana shu joyga bitta skrinshot qilib olishim kerak. Manzarani. Bo'ldi, video cho'zilib ketadi. Qanaqa? Kommentariyalarga Sefer yovuz deb qo'yamiz. Ketdik, bo'ldi, bu yerdan qaytib, bekka qaytib kelmaymiz. Temirim bor, granit topganim yaxshi bo'ldi, bu yerdan. Shu temirni boshqa narsaga ishlasak Yana ham bitta temir bo'ladi. topdim. Xullas, to'g'riga qarab yuraveramiz. Ketdik. Men konga tushib ketdim. Keyin Bo'l, chiq, mana. Mana. Tachansan. Sen meni tashlab ketmoqchi bo'lding. Yo'q, unaqa Qanisan? qilmoqchi emas edim. Ketdik. Mana olg'a bo'lmasam. Maytlargacha o't Olg'a. keldimi yo hozir yoqdingmi sen? Hozir yoqdimmi, ko'rmadingmi? Yo'q. Qor. Ye. Baytdan aytdan ag'i qishagan u. Iye. Iye. Ye deb. Kirib. Kirib qansan? Mana mana. Kirib o'tir totaman, o'tir. O'tir totaman. O'tir Ketdi. totasan. Ketdi. Qo'limdan usha. Qo'limdan usha. E man qayoq yo'lda mayli. Yur ketdik. Qayiq olaylik, drift qilaylik-chi. Bu Minecraftda drift qilib bo'lmaydi. Ya haqiqiysida qilinadi xolos. Da. Bag o'pib, qara. Senga ham ko'rinyapti. Yo'q, qayt. Qayt. Orqaroqdan. Bitta bitta ko'rsataman. Mana mana. Mana. Qani? Orqangga qara. Yo'q, hech narsa. Seni kompyutering qotyapti. Oo. Mashallarda yer bor. Ish. Nima bor? Bu yerdan va yo'q ekan bu yerda. Qayt. Sen nima balo? Chirigan so'z yeb oldingmi? Man o'tolmayapman. Seriously? Ha, o'tal. Chakason. Ye, bo'lsa o'ldirardi bu. Man metaga o'tolmayapman. Buni men qildim. Bitta o'tolmasligingga men sababchiman. Yoki boshqasi. Qishloq yoqib yubording, shunga senga anaqa man ketdim. Yo'q, tashlab ketma. Ketdingmi va nihoyat. Yana men hazillashmayman, hakkerman o'zim E, просто. to'xta. Bizni xonatdan yalmog'iz kuzatyapti. Ikkita ekan. Bunaqa yurishgan qorli bu hamda bular. Sutdan bilan birga qoch. Demak, ovqat ber, jonim yo'q. Minecraft o'zini haydatmayapti. Nima? Ovqat ber. Man ovqat zavodimman senga. Bo'lsa ber. Yer endi birorta olmos polmosni topishimiz kerak. Yalmog'izlar har qayerda bu yerda nima qilib yurishibdi? O'ldiramiz. Ya, отравление qilib oladi bu holat. Ana, отравление qildi, qoch. Uy bor ekan bu yerda. Qani? Qoch, meni ham отравление qilsa men ko'tara olmayman. Отравление. Uy, Kir, kir, kir. uy, olmos. Olmos. Uy, qa uy, qamalib qoldim. Ha, jara. I, Uy, yo'q. mana chiqolmayapman bu yerda. Uy, ko'zim oldi qorong'ilashib ketyapti. Man o'layapman, jicha qoldi. Kirib. Kirib. Menga Tut. bo'ldi. Voy, To'g'rasanmi? bo'lmasangchi, bosh shundan og'riyapti. Qayerdamiz biz? Yeva. Man balaga ketdim, sonda bir narsalar bor Qo'micha ekan. Minecraftda o'zi yana balandlab ketdi. Ko'tarib olay. Bo'ldi. Qonmi bu? Men qondan qo'rqaman. Kallalar. E? Bu kimni kallasi? Skeletlar kallasini olib kelib ilib qo'yibdi. Sondoqda cho'ta. E, men qonni bosdim. Sondoqni ko'r. Sondoqda nima bor ekan? E! Bizga bular cho'ta. Cho'ta mayli olamiz. Hamma ikkovimizga bittadan ekan, mayli o'q, qilich, kamon. Mayli 10 ta, 10 ta ekan, 5, 6 tasi menga, 4 tasi senga. Yotoq. Buni kim beribdi kim? Kim bo'lsa ham hisob ish qilib shekilli Qaysi bizga. yo'llarda tug'ildik biz? Qaysi to'rt ko'rlardamiz degan. Nima bizni katakka tiqib qo'yishgan aytyapti. Tuvaylab, Nima e, qonni ezib oldim. Eshik buzamizmikin? Ha? Maytdan buzib pastga tushib ketaversak-chi. E, shuni olib aytdan. Iya, tay bo'shliq ekan, bu yerga tushma, bu yer yovuz. Bitta qara qochamiz. Eshikni buzamiz. Buz. Ha, bu bera 500 yilda buzilsa kerak bu beshik. Bizga kamonni o'qib borib qataya bosib bizdan. Qilichni urib buzmaysan. I. Uzr. E, sen oltin olma, go'shtlaringni olmabsan. Yo, men avval uraymi? I. Man yuragimdan dars ochding sen. Qanaqa qilib Bu chiqamiz? kallani o'zim bilan olaman. Boshimga kiyib olaymikan? Yo'q. Tez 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 biz. Yonimda o'ralashmay tur, hozir buzaman man. Yovuz ekansan. Hozir. Buzildimi? Picha qoldi. Picha qoldi. A few moments later dedi. Buzdim. Va nihoyat. Ketdik. Bitta ham bir qoni oqibdi kallani. Sigir. Go'shtini ye. Sanda qo'g'irilgan sigir go'shti bu. Nima bet? Bet nima? Labirintdan o'tishimiz kerak. Bu man betdan o'tmayman. Maytdan ko'lab o'tib ko'raman man. To'xta, bitta ovozim eshitilyapti. To'xtab tur, mana yerda bitta narsa bor ekan, Baki. Ovoz eshitilyapti. Qayerdadir? Qanaqa ovoz bu? Aqs tursang eshitilyapti. Qani ovoz? Ovoz kelyapti cho'ta shetlari. Jim tur, hozir ovozni eshitalmay qolyapman. Jim tur, jim tur, jim tur. Jupladim. Ha, og'zing. Salom, kitobchilarlar. Men senlarni yo'q qilaman. Labirinti qolib ketasanlar, bir-bir chiqolmaysanlar. Va senlar meni bolaligim o'sgan joyim, qishlog'im, qishloq ahlim, o'shalarni yo'q qilishding. Itlar! Men senlarni hali itni boshiga tushmagan kunlarni solaman. Nima deyapti bu? O'lib ketasanlar deyaptimi? Bu xumkalla. It ekan bu. Ye cho'chqalar. Qo'rqma cho'chqalar, tegmaganga tegmaydi. To'siqni buzishimiz kerak endi. San pastini buz. A few moments later. To'xta, bitta buzsa yetadi, sakrab o'tib olaveramiz. To'xta, menda bir fikr bor, to'xta. Kallalardan nima qilamiz? O'tolmadim, it ekan. Yana bitta kerak ekan. Oh. Endi it ekansan. Endi bu yerdan qanday o'tamiz? Bittasi yotib beraymi, Sefir? Yo'q, yorishadi agar. Ishonaman. Iye, qoch qo'la qilib qo'ydim. Voy, meni ham chachib tashlashadi endi. Qoch keldi, qoch, qoch. Solan uni. Men kattalarni yoyaman. Qo'rqma bir. Davay, bo'lmasa hammasini qoqib tashlashimiz kerak. Yo'q, qochib ketishim kerak. Men qochdim. To'xta, ular seni yomon ko'rib qolibdi. Endi meni urishyapti. Kerak, hammani urishadi bular. Hammasini yoyib yuborish kerak, sheriklar ko'rmasdan buni. It ekan. Bormi yana? Yoydingmi hammasini? Jiyan, tog'ingga shu, ha? Tug'iltiradigan bor ekan, qanaqa qilib sindiramiz? Bular sindirguncha voy yongan. Brat, assalomu alaykum. Yo'l qayerda edi? Mana shu tomondanmi? Tamam, yur ketdik. Sekin bu yerdan quyon bo'lib qolaverdim. Bu yaqin qarindoshlarim meni o'ldirib yuborganini bilmaydi. Ular bizni kuzatishyapti. Do'stlar, endi biz labirintdan o'tishimiz kerak ekan. Nima qilamiz endi? Endimi? Sekin o'taveramiz. Qayerdan endi qayerga yuramiz? Muhimi bizlar adashib qolmasligimiz kerak, mana yoqqa yuramiz. Qayerga yuramiz? Kerak, mana yoqqa yuramiz. Orqaga qaytib ketyapsan hozir cho'kasan. Ya, bu men betlar besh qo'lim deb bilaman. Ha, ko'ramiz. Besh qo'lingni bilmaysan, besh qo'lim deb bilaman. I? Cho'moqman senga. Ya, men ba menga ataylab olib keldim, ertan bunday o'tib ketamiz deb, yor. Cho'chqachalar, assalomu alaykum. Iye! Qoch! Chiqolgansan. Kechirasizlar, akalar, men nima qildim? Ana shu Sefir aytdi menga. Sefir aytdi, ha, otinglar. Ha, mana mana shu yerga ketdi, bosing. Bosing brat sizlar. Iye, sizlar man nima man u? Iye. Siz mani uryapsiz hali. Siz mani uryapsiz. A, qoch. Qoch Sefir. Qoch, sani urishyapti. Man qochdim. One Punch Man. Kachka bo'lamiz, otib otib tashlaymiz. Ot ularni, ot. Qoch. Manga What? Qoch olaman ularga. Snayperdan o'q tutamiz. Sniper 001. E, aytmoqchi, bulardan oltin bo'lakchalari tushyapti. Endi biza boy biza. E, Qoch, qoch, ana qoch. aka seni so'rayapti. Massuka. Bekor shu akalarni oldida urding bu bolani. Endi bizda oltin quymasi bo'ladi. E, faqat uni qanaqa quymaga aylantirish. Qoch olding, orqangdan bibi cho'chqa zombicha bir balolarni ketdi. Qoch! Bekor tashlading cho'chqalar insani o'ldirib tinchishadi. Bo'ldi, bo'ldi, sanab Bo'ldi, biz tashlayman. chekka urdik. Ye. Qorong'i tushyapti, bu yerdan surdik. Cho'ta bu yerda zombilar ham tug'ilsa kerak hali. Zombilar конечно bo'ladi. Bunaqa joyda zombilar kelmasa o'tmaydi hisobdan. Mani orqamdan yur endi sen. Sen yo'l boshlovchi bo'lolmas ekansan. E, to'xta, bizga zo'r usul keldi. Shakar qamish kerak. Shakar qamishdan endi versta uchun daraxt, daraxt bu yerda yo'q. Ana shuncha yurib ketamiz. Ha, zo'r rejangizga qoyil. E, yo'qotib qo'ymaylik, bir-birimizni topish qiyin bo'ladi. Qoch. E, urib ketmading. Yo'q, Brat, yo'l sekin. boshlaydi. Sekin man sizni oldingizdan o'tib ketdim, sizga tegmadim. E, Seyfur qanisan? Yerdan, ana yerdan. Ha, mana shu yuribman. E, skelet tog'a, ot. Tepadan. Yoydim. Men Zombi aka. skelet tog'a. Men. Zombi aka oldingda. Nima menga telasan zombi? Yana bitta skelet tog'a. Ah. Bo'ldi, biz bu yerda jang qilamiz shekilli, mana shu burchakka turib olib. Bizni yorishadi endi. Qo'rqma, man bor ekanman, yorilmaysan. E, bratishka ham Otilasan ketdi. xolos. Bu yerdan tez-tez surish kerak. Chirik baki. Ketyapman o'micha. Baki. To'tingni qisib turgin. Uzr. Qilichim ikkita bo'lib qoldi, ikkita yurayapti. Masuka. E, man nechta bular o'zi son sanoqsiz ekan, man qochdim. So'kinganini qirqib tashlaymiz-da endi. So'kin. Suka. Suka so'kinish basmi yo'q. Qaysi? Zombi aka, azmisiz, yo'l ko'rsatvoning aka. Man siz bilan urushayotganmi birinchidan? Yo'l so'rayapman. I, bekor ekan. Una, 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 tepada otyapti sani. Bo'ldi. Masuka. Bibi zombiga bo'g' bormi? Bor Bibi dalilni zombi- oldiga. Qaqa qochamiz, qanday o'tamiz? Yorug' tushgundek E, e, omma daraja yaxshilab to'kilyapti. Daraja to'kilyapti-yu bular. Sol Sol. ulardi. Orqangda. Yoyyapman bularni, yoyib yoyib tashladim, taxlab taxlab. Solaman. Assalomu alaykum. E, Solyapman-da. bular vahshiy bor, o'zlaridan ketib qolishibdi, bizlarga qo'l qo'yaptimi bular? Qoch, cho'chqalarga tashlab qo'yibman. Shu g'alva kerakmidi bizga? Orqangda skelet. Sen hayotingni saqlab qoldim, tez. Anaqa qil. E, Hali yo'l boshlatmoqchiman. cho'chqalar kelyapti, nimaga tashlaysan ularga? Qani cho'chqa? Qoch. Ya, u bittasiga. Endi Ikkita grippe bir, ikkita anaqa bir-biri bilan otishyapti. Skeletmi qaysi biriga muxlislik qilasan? Man chap tomondagisiga. E, ular mani otishni boshlashdi. Manga muxlislik qil. Ikki barbar qilardi. Ke, ke, keta solishaman, ke. Solinglar. Manimcha biz bu yerdan omon chiqamiz. Bular uncha yaxshi urusholmayapti. Ular birinchi otib oladi. Ikkita skelet bir-biri bilan otishyapti. Bo'ldi. Ke. Mani ham otishyapti bu ikkita zombi skeletlar. Ikkalasi yana o'rtaq bo'lib olishdi. Sol, sol, Orada meni ham urib sol. tashlading orada. E, bu yerdan qochaylik, bu yerda skeletlar tug'diradigan bor ekan tepada. Yog'i, buni ko'rmabman, uzr. Ke, qayerdasan? Qoch. Voy dod bilan meni ezish bordi, qoch. Hammasi Mani sanga ketyapti. Solishyapsan, o'zingcha hozir yoraman men. Ha, senlarni. Bu yerda zombi tug'diradigan bor ekan, qochdik. Voy dod. Darajang necha bo'ldi? 10. Qanisan? Kirib meni tashlab ket. Bu yerda bir- Sefer meni tashlab Mana, ketma, mana, it. Mana mana. Sefer meni tashlab ketma, iltimos. Ketaman. Jon qolmadi. Jon qolmadi. Bo'ldi, seni o'zim поддержка qilaman. Mana shu yerda o'tiraversan. Ovqat, ovqat ye, yo oltin olma ye, oltin olma ye. Regeneratsiya beradi, oltin olma yesangchi. O'lib qolsang anaqadan qaytasan. Yedim. Hammasi senga ketyapti, boru. Yedirishadi hozir. Qizil cho'chqaga tashlab qo'yardim hozir. E, mani cho'chqa ham uryapti. Endi solishaman. E, burchakka qisib olishdi, qochib yetdim. Mana oltin olma yedim. E, amma ayni sanlarni. Qoch etdan. Cho'chqalar solyapman. Cho'chqalarga qachon hujjat qildik? Bir-birimizdan tegib ketchigilar. Hatto sen kirib, yo'q, bir-birimizni yo'qotib qo'ydik. Kirib. Takan. Sefer seni yozuving chiqyapti-yu, qo'rqma. Qay yo'llarga ketib yubording? Yorishadi hozir bizni, yorishadi. Hozir taxlab, taxlab yoyib qo'yishyapti. Hammasi mana shu yoqqa ketyapti. Yo! Mana buncha ko'payib ketishdi. Yorug' tushganda sizlar bilan raschotlataman. Raschot chut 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 bo'lib ketaman xullas, xullas. Akalar, men sizlarga tegmayapmanmi, tegmaganga. Voy, baby. E, men chiqdim. Chiqdim. E, просто man yo'q. Eshikni oldidaman man. Qaysi eshikni oldisan? Orqangga qara. Iya. Hozir bular yoyishadi, bizni yoyishadi. Oltin olma ye, oltin olma ye. Oltin olma yedim, oltin olma yedim. Yarimta jon. Hammasi mani solyapti. Hozir bular Qochdim man. yoyishadi man. Yoyib tashlashadi mani hozir. Mana shu tomonga qochamiz, bet burchak qilib ekan. Voy dod bilan meni ezdi. Qo'yvar. Qoch. Qoch Sefer. Uchta oltin olma qoldi. O, asrab qo'yamiz, asrab qo'yamiz. Qoch. Ke, hammasini shekka chaqir burchakka yoyaman hammasini. Man o'tib olay shu burchakdan. Aa, Tepada cho'chqa tug'iltiradigan bor ekan. E, mayoqqa o't, mayoqqa o't. Bular hammasi senga ketyapti. Yoyib tashlayman. Yo'qol Yoyib laring. tashlayman. Yo'qol. E, Uxlab yuboramiz, e, uxlab. Qanaqa uxlaymiz bunda? Uzr. Ha. Shuncha urgani narsa turibdi, bitta mani o'ldirg'ish. Bu yerda 8 ta zombiga qarshi solishyapman. Ah, urum bilan bo'lgan. Plyonka zombi bilan. E, mani ham urib yubording. Urganim yo'q hali beri. Orqangda skelet solyapsan-a. Sol. Tepada skeletlar to'ldiradigan, qochdik mana shu yoqqa. Eshikni oldiga boraylik, yorug' tushsa eshik ochiladi. Ya, to'xtam, ular mani hozir yoyishadi. Eshik Taxlab, oldiga taxlab ke, qo'yishadi. yorug' tushsa eshik ochiladi, yorug' tushsa. Man qochdim. Eshikni oldida jang qilib turaylik. Cho'chqalarga tegma, zombilar u faqat. Bu qashqatsiz narsalardan keyin lak bosib bo'lsa ham arziydi. A, baby zombi. Shafqatsizlarcha jang ketyapti bu yerda. O. Oy, Yoyaman skelet. bu namuncha bular ko'p. Qo'y jonim. Cho'chqalarga hujjat qilma faqat, cho'chqalar yomon. Adashib qoldim. Qayerdan kirding? Ke, orqamdan, ke, orqamdan. Qanisan? Yi, cho'chqaga hujjat qilib qo'ydim. Yoy Yoyishadi tashlaydi endi. endi. Cho'chqalar armiyasi ketyapti-yu san. Hammasi yo'limdan chiqqan solyapman. Kirpi xola bor ekan A, tepada. Divan ham qo'yib qo'yibmanman, monster deyapti faqat. Ah! Qatirishsa telefonlari. Tiqilib Qatyapti. qoldim. Yo'q, tiqilib qoldim. Bo'ldi, yorug' tushyapti. Endi biza g'alaba qozonamiz. Yo'q, endi skeletlar bizni yoqib yuborishadi. Shuning uchun skeletlar o'ldirib o'ldiribdi. Itlar. Cho'chqa akaga quyat qilib qo'ydim yana. Och. Kelganini solamanmi? Jon to'ldirib berib tursa bo'ldi, olma. Ke. Ke. Sol, yaxshilab sol faqat. Yerga tushmayapman man. Yoyib tashlashyapti. Baby zombilar yuribdi oldingda, tayinda. Ko'tarib urishyapti. A, mani yoqishdi. Aytdim. Oltolmadan yeb ol. Yedim, yedim, yedim. Faqat yonmayman faqat. Bo'ldi, endi cho'chqalar yana mani solishyapti. Man solayotganlar Bo'ldi, sol. faqat cho'chqalar qoldi. Bo'ldi, soldim. Ha, nafas olishga vaqt ham bor ekan. Qani endi anaqa. E, Chiqish joyi qayerda edi? Ba'da mana yerda edi, mana yerda edi. Cho'chqa xuyat qildi. Men xuyat qilmadim sizga, aka. Tepangda olma. E, yurma yoqqa. To'xta, menga talpa qilishyapti bular. Solinglar akalar, solinglar, sizlarga xuyat. Shi. Hazillashdim. Tepada sinadan aka, Hammangni qo'yaman, bo'ldi. Sani ham shu yoyisha endi. Qochdik. Ya, saniga ketishyapti faqat. Bratishga. Ey, aka, eshik topuvdik endi. Yorada ochiladigan eshikni voy yo'qotdik. Agar bu yerda 2 kun qilsak, faqat bizni hozir oltin olma qutqarib qoldi xolos. Oltin olma. Ota-ona. Tez-tez ketish kerak bu yerdan o'shaning uchun. Yo, baqa kelma, bag'da yo'l yo'q ekan baribir. Men eshik tagida divan qo'yib qo'ydim. Mana, qara, ey, monstrlar o'lgan joydan boramiz. Sekin suvaylardan, hidlardan, hidlab hidlab borchik. Qayerdan topuvdik endi? Yi, akalar biza qochma yoqqa. Mana, mashada, mana, mana, shu yerda, mana, kel, mana divaning. Bo'ldi, to'ldiradigan joy topdim men. Bu akalar Eshik mani ochilibdi. Eshik ochilibdimi? Ha. Yorug'da ochiladi degdimi? Bo'l endi, va bo'ldi. Do'stlar, zo'rg'a kelib oldik. Mana eshiklar ochilibdi, faqat cho'chqalarga tegmayapmiz. Nima meni urasiz aka? Men nima qildim sizga? A, bo'shliq, bo'shliq ekan meni. Yoy uradi, yoy. Davay, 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 davay. Men yoyib tashlasham hozir. Solyapman, solyapman. A, hozir o'ldirishdi meni. Nihoyat mana bu yerga qarashga vaqt bu. Men haliginda qaradim, bo'shliq ekan. Tushib ketsang. Bunda qaytib kelasan menga o'xshab 2 soat. Do'stlar, meni aslahalarim sinib-sinib ketibdi. Eh, eh, cho'chqa. Tushirib yuboraman seni. Endi janglardan qutulgandik. Cho'chqalar bo'ldi. Metga yotoq qo'yib qo'yaylik. Yotog'imiz. Qani? Cho'ta bu yerda o'zi yotoqdan turishingga tushib ketsang kerak. Azizi bu yerdan sindiramiz-da. Menga qo'yaveray. Yotog'im tushib ketdi. Serios. Ha. Mayli, menda bor. Ana. Noch bo'lishini kutamiz. A few moments later. Do'stlar, va nihoyat qorong'i ham tushdi, o'tib ham ketdi. Bitta tunni o'tkazib yubordik. Ha, Endi mendan Zato o'tamiz. yotoqqa bosib qo'ydik. Endi sekin o'tish kerak. Bismillah deb boshlayapman. Nima edi? Kalla suvay bo'lmadi. Davay boshla. Endi tushib ketmasa kerak. Va! Hey, jonim chiqib ketdi mani. Qon chiqib ketdi. Qon chiqdi. Sen bir xayr endi aytmas. Men bitta o'tib kerakchi o'zi. Sen qochib tur. Mendan keyin o'tasan. Men sen hozir o'tding chunki. Hali bismillahirrohmanirrohim. O'tolmaysan. Qoch. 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 Qayerga Tepaga chiqib Qayerga tur. qochaman? Qoch. A, A. Endi narsasiz qoldim do'stlar. Bu yerda g'ishtlar qo'yganmi? Nima balo? Vashi orasi ochiq-ku. Vo! Uzoqdan sakrash kerak ekan. Bildim. Uzoqdan sakrash kerak ekan. Mani narsam yo'qolmadi lekin tushib ketdim. Mani narsam yo'qoldi chunki. Men Chunki- kalla suvi topib kelmasam, Mana mana kalla suvaydi bag'riga qo'yaveramiz. qanaqa qilib olasan uni? Mundoq qilib olaman, pastga tushib ketadi. Endi yana bitta kalla suvi topib kelasan. Yo'q, suvga tegma. Bo'ldi, tegib bo'ldi odam. Qoch! Men endi sakrayman. It ushlab turibman seni. Qoch! O'tding. Ah! Bu yerdan bitta bo'lib olaman shekilli. Man o'tdim yana. Yana o'tdim. Ha. Ah, sen g'ish. Bitta bo'lakni qo'ya olmadim. Bitta olamiz, bo'ldi, boshqa olmaymiz do'stlar. Ani poyda ani qotil jitilda anaqa qilish kerak. Necha hurmat qilib qo'yish kerak. Kallamiz ishlamaydi deb Va! o'yladi. Va o'tdimmi? Man o'tishni o'rganib oldim. Qochdi, men ham Yugurib yoyaman. o'tarkansan. Qoch! Nimani qonim ochib qolganiga sakralmayapman. Ovqat bering. Ya bitta bo'lib olaman. Endi na kachkani yoqamizda. Qoch. Qoch. Bunga bitta bo'lib qo'yib qo'yamiz. Endi bag'riga sekin sekin. Ah, jicha qo'ydi. O, men o'tyapman Necha sekin. balo o'lib ketaverar ekanmiz. Har baloga ham o'lavermagin. Qani seferda o'tishini ko'ramiz va chetda yiqilsang 2 soat kulaman. Давай. Давай. O'tib ketdi. Hali beri. Va Kallang Men ishlamayapti chitlarni yoqdim. seni. Men bilib olay hozir ko'rasan. Ana yerda manimcha bizni yana jang kutyapti. Mani aslahalarim yo'q, nima qilaman? O'lasan bo'ldi. Yaxshi ham yotoq qolib qo'yganmiz, bo'lmasam qaytib kelaverib, qaytib kelaverib o'lib ketarkanmiz. Bu ahmoq yigitlar bizni kallamiz ishlamaydi deb o'ylayapti. Bag'alayapti. Yig'ish! It ekansiz oshnam. Ochtir. Ko'ppak! It ekansan. Guvalay ekansan, guvalay. Chichadim men his qilmaysanmi o'tib ketaman. Voyna. Voy, Qoch! Men o'tdim. it ekansan. Hop, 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 hop. O, men chetlarni yoqdim уже. Iyo, jicha qoldi. Ah, Nima mana shunaqa shisha bilan qo'yishadi pankurlarga? Qayerdasan? Bilib yetmay qolyapti menga. Bilay olaverma. Iflos yo'l bilan o'taman. Mayli do'stlar, mana shu seferga chicha rahminglar kelsin. O'tolmayapti. Va shapaloq. Oh. Endi bitta sakrab chiqamiz. O, yaxshi. Bitta sakrab chiqamiz. Ya, yaxshi. Chitta qoldim, mana shu chitta qoldim men o'tishimga. E? G'ash ekansan o'zi? Nimaga g'irromagachlik qilyapsan? E, nimaga g'irromagachlik qilyapsan? O'zing ham o'tding meni. Man nafik mayoqdan o'taman, tushundingmi? Senga o'xshab unaqa bot basman. Bor o't. O'tolmasang. O'tsan. Davay. Do'stlar, hozir o'zim o'taman, nafik dedim. Seferga qarab, Sefer bot bunday o'tib oldi endi. Ana. Isbotlayapti halidan. Uka, man yugurib o'taman, unday joylarni. Man sakrab-sakrab o'taman bunaqa joylardan. Che, bo'l, endi eshikni buzaman, zombilarga qarshi talpa qilaman. Ey, yo'q, man bu yerdan o'taman, nafik. O'chir ovozingni. O'taman. Haligi aytishadi-yu, qilmagan ishingga tushaman. Tushami? O'taman. Серьезно, o'taman hozir. Mashinistda o'taman. Mana bunaqalardan o'taman. Sen botga o'xshab unaqa qilmayman, chidamagachlik. Bot bo'lganing ham yaxshi yana. He, bot. Mayli, seni bot deb chaqirsam. Nima qilyapsiz? Do'stim. Hozir men ham o'taman lekin. Ayo. Oh my god. Ha, skeletlar bir-biri bilan otishtirdim. Sen yo'qsan. Kachka bo'lamiz. Chicha qoldi, men ham o'tib olaman hozir. Va yana bitta, bitta endi sekin. Bittasimidan xola maxluq balobatlarlar. Xola ham bor ekan. Ya shu xolalar bizashga qoldi. Va o'tdan sen botga o'xshab unaqa qilganim yo'q. Seni ham IQing baland bilasan. O'zing bilmaysan. Menga kamonni ber. Shekka bitta kirka qo'yib qo'yishmabdi. Manimcha yo'l ho tug'iltiradiganlarini ag'ida bo'lsa kerak manimcha, to'g'rimi? Sebir. Qoch, kamonni oldindan ko'ra. Iye, urush shartmidi? Man urganim yo'q. Olg'a! Chichqoq ekansan. Chichqoq ekansan, xola отравление qildi mani. Mayli do'stlar, biz o'tib bo'ldik. Nima yerdan o'tsak ham bo'laveradi. A, meni yo'q. Meni yo'q. G'ishlar. Mana uni sindiraman, sindiraman. Sindira olmadim. Mani aslahalarim yo'q-da, bo'lmasam allaqachon anaqa qilib qo'ygan bo'lardik. Sindirma biluvdi. Creeperni portlatamiz. Oye. Davay, davay, endi sindiraylik, sindiraylik, sindiraylik. Haykal yo'qmi? Sindir, sindir. Mana mani olib tursang zo'r bo'lardi. Mani yorishyapti bitta. Mani qoqishyapti. Seni yorishayotgan bo'lsa. Qanday yorishyapti, oshna? Bizga ham ayt. Ha, bo'ldi, tushundim. Olovlab yorishyapti ekan. Qorong'i ham tushyapti, endi cho'chqachalar ham metan qilib yuborishadi. Ko'prikni buzib qo'yamiz. Menga hech yo'q, kamonni ber, insofsiz. Berdim-ku kamon sanda. Kamon menda bas. Berdim, kamonni ham, o'qni ham berdim. Aldamagin. Ashib o'lganingda qolib ketdi. Iltimos akalar, mashinalaringni sindirib qo'y bitta donasini. Yo'q, hech yo'q, anaqa qo'yib qo'yishmabdi, bular it ekan bular. Bizni ataylab qiynalib o'lib ketishimizni xohlagan. Nima qilamiz? Tushib ketaman bu. Mana shu yerda chicha kutib tursak, hozir creeper paydo bo'ladi, creeperni hali joyga boramiz. Yo'qollaring, yo'qollaring itlar. Sani yomon ko'rib qolishdi. Anaqa qilishmayapti. Shatda boramiz, shatda boramiz, bu yerda faqat skeletlar. Bo'l, mani jijjana qilib tur. Bo'l, men chalg'itib turaman bularni. Sindir, sindir, yaxshilab sindir. Men o'ldim. Skeletlar solyapti mani endi. Qoch. Qoch, yoyib tashlashadi hozir, qoch. Sefer balandroq gapir, ovozing vashshe kelmayapti. Qoch deyapman, nima eshitmaysan? Sindiraman mana. Sindirmasam bo'lmaydi. Akalar mani urmanglar, man hech narsa qilganim yo'q. Kema, kema yoyib tashlayman, kema yoyaman. Yoyaman, Nafik, yoyaman. Yoyib tashlayman. Uni onajon. Mana shuni sindirib olay, iltimos sizlardan. Yo'q, yo'q, yo'q. Ana shu yerda temir pemir yo'qmi? Hozir temir bor. Bitta. Ey, aytmaqchi, bloklaringdan menga tasha. A Men g'alamiz g'oyani amalga oshiraman hozir. Urib olaman shu ikki bola. Keyin sekin sekin sindirib olaman. Ko'rasanmi, IQ baland, IQ. Yaxshiyam bu yerda Bedrock anaqasidan qilib qo'yishmabdi. Ularda IQsi yo'q ekan, to'g'rimi, Sefer? Balkim rahm qilishgandir. Balkim, ha, mana shu bu yerdan o'tolmasligimizni bilib, mana shunaqa qilishgan ular. Yo'qollaring, yo'qol. Akalar, otmanglar, otmanglar. Mana shu yerda turaman, xolos. Hech narsa qilmayman. Creeper bilan portlatdim. Endi yo'l ochildi. Qochdik bu yerdan. Nima, ana ular portlamabdi. Nima, ana ular? Gapir, nimaga? Nima uchun? Chiqib ketding. Yo'q. Men chiqarmadim. Man sekin kristal uslubini qo'llab. Nima hammasi man solyaptim, sen kiriysan. Yoqib oldim, Nafik. Hoppa, menimcha buni sinishi qiyin, sinishi qiyin. G'ish ekan. Endi sindirib oldim. Yana jichcha qoldi, jichcha, jichcha. O'ta Давай, man bedrock qaytib kelmay. Qaytib kelmayman, qaytib kelmay. Qaytib kelasan baribir. Uy, uy, yarimta jon, yarimta jon, yarimta jon. Yoyilding. Yarimta jon. Yoyilding. Yo'q, qochib ketdim. Ursanman men. Itlar, kemalar endi. It mani oldimga skelet paydo bo'lib olib, g'alamislik qilyapti. Kema qo'yavering aka siz. Ha, hozir mana bular yoyishadi. Mana nima? O'q ekan, padariga la'nat. Ke, jicha chalg'it, man yo'lni ochib olay. Jicha chalg'it. Yarimta jon bilan qanaqa qilib chalg'itaman menga aytchi. Beparasat. Xo'rak bo'lasan. Xo'rak bo'lishni yomon ko'raman. Nima qilishni yaxshi ko'rasiz? Man shu yerda turaman, sen yo'lni ko'ylab bo'lib ayt menga. Yanachi. Bo'ldi. Hozir bular yoyib, yoyib taxlab qo'yishadi mani. Uxlayapman men. Uxlamay yurmachi. Ha, uxlayman. Xurragim sengacha eshitilyapti. Uzr do'stlar, kechma. Ovqatga g'alati narsa yegan ekan shekilli. Zombiga o'xshaganman. A, kiribdi. Yoydi kiribdi hammasini. Bo'ldi, ke, yordamga kelmasang bo'lmaydi endi sen. Ketdim. Ha. Hammasini o'lim ko'prigida, hammasini o'lim ko'prigida hal qilamiz, qoch. Ha, g'ish, man urding. Man urmadim, orqangdan. Mana Sefer deyapti. Yo'q. Bo'ldi, hammasini qaya qildim. Yotog'ingdan turur. Va mana, mana. Endi anaqalarni ochib yuborsang bo'ldi. Men ungacha ularni chalg'itib turaman. Sen och. Och jo'ra, och. To'xta, bu yerdan yo'l bor ekan. A. O'ldirma, o'ldirma, o'ldirma. Men o'tib oldim, xayr. A, bu yerda ham anaqa ekan u. Mayli, Sevro, senga yordam beraman, o'rtaq. Voy. Yoyib, yoyib qo'yishdi. Do'stlar, va nihoyat biz bu Yo'q, meni. Endirmay, senga nima bor? Qochaman men. Bas, qochaman. Rahmat, bratishkalar. Voy. Va nihoyat chiqib biza. Bu nas bosib ketgan joylardan. Yo'q. Qochdik. Do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Bundan qiziqarli videolar chiqadi. Biz bu yerdan o'tib bo'ldik уже. Endi haligi bilan hisoblashsak bo'ldi. Biz uyga boramiz uni albatta. Do'stlar, Sefir hozir unacha uyacha qurib oldi, men esa yuribman bu yerda. Yetimga o'xshab ko'chada qoldi. Ular do'stlar kanalga like Uyachamga bosib, kir. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Iltimos sizlardan, biz ham obunachilar yig'ib maza qilaylik. Do'stlar, siz kommentariyaga fikringizni kutaman bu anaqa bilan. Bundan-da qiziqarliroq videolar chiqadi. Aziz do'stlar, hozir biz ana qotil jitilni uyini topib oldik va uni hozir o'ldirmoqchimiz. Davay, ketdi. Hozir men qani olg'ay. Bu bosqinchilik. Sizlar kimlar, biz seni ajalingmiz. Ana ajal men tushunmayapman hozir. Men basharamga unaqa qaraman hozir. Apting teskari qilib qo'yaman. Qani meni Hozir yalmog'izlarni. sen I sen i hazillashdim. I sizlar tanidinglar, sen hali ikkala i urmang aka, aka urmang. Men sizlarga katta miqdorda pul beraman, meni o'ldirmanglar. Iltimos. Ya, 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 o'ldiraman sizni. Aka, man aka deyapman, aka, siz o'zi yoshligimdan katta qilgansiz ko'tarib. Yo'q-a. Ko'tarib katta qilgan akang shunday qildingmi, it? Biz seni pachoq labirintingdan ham o'tdik. Bedrockda. Pachoq bas, erta ancha muncha o'ta olmagan. Biz ancha munchasidan anaqa past demoqchimisan? Yo'q, unday demoqchi emasman. Men просто Ey, gap cho'zma hozir. To'xta, Chog'ingni to'xta, ikkita to'xta, qilaman. to'xta, to'xtab tur. Bu Aka, qochib bedrock tur, qanchaga olgansiz? Sabaqa o'tib tur, o'tib tur. Hop, men qaramay turaman. Kallangni qo'yma ikki. Qo'y. Manmi? Yo'q, sen yo'qol bu yerdan, ana unga aytyapman. Eshityapsanmi? Kallangni qo'y. Siz aka, siz bilan gapim borda, menga qaraydi, sizga qarayapman. Manmi? Manmi? Ha, siz to'g'rida, siz turibsiz, anavi naryoqda yuribdi gap. Gaplash, gaplashib ol. Anaqa bedrock so'rayapman hozir. Man Ha, bedrock. Hamma yoq bedrock bilgan bo'lsangiz, bu yerga kirsangiz qaytib chiqarmaysiz. Tushundingizmi? Men Shu chiqadigan gapingizga joyni yepsiz. bilaman. Shu gapingizga yepsiz, tushundingizmi? Nima turgan aka, men hurmat qilyapman sizni hozir. Buni cho'ta bu odamlar bor shekilli, bu vaqt cho'zyapti. Buni tez-tez o'ldirib qo'yishimiz kerak. Nima demoqchisan? Men aytaymi, sol. Qaysi birini solay? Mana shuni solaymi? Ha, men senga pul beraman, ursang. Ha, yepsan, men o'rtog'imcha sani sotamanmi? Bari urdi-da bu hozir. Sol o'zi. It. It, to'xta, men Bu shuncha qiynalganimiz uchun. to'xta, metlarni olib ketish kerak. Metda kim bor ekan? Brat. Mani ismim Sevdak. Kiribsan isming. Ye, it, bizni bu yerga bunaqa qilib kallamizni ilib qo'ymoqchi. To'g'ri. Bu kalla bechorani olib ketamiz. Va ko'mib Xullas. qo'yamiz. Xullas do'stlar, biz u Yo'va jitilni yengdik va qaytib bizga uni hazil qilmaslik uchun Men yerda bir narsani bizga Yo'qolib qayt qoldi. biz unga buni qaytib hazil qilmaslik uchun biz uni o'ldirdik. Va do'stlar, kanalga like bosib, videoga obuna bo'lib qo'yinglar. Mayli do'stlar, xayr. Sefir, to'xtab tur, chiqib ketma.